Anorimiz ko'proq o'sha O'zbekistonda hamma joylarda bo'ladi. Asosan Namangan, To'raqo'rg'onida, Farg'onani Quvasida bo'ladi. Surxondaryoni Surxondaryoda bo'ladi. Yaxshi nima? O'zbekistonda anor navi ko'p. Biz Namanganda asosan 2 xil nav, 3 xil navga ajratamiz. Mana mayizki deymiz, ertaki nav, shirin anor, qay anori deymiz. Mana ko'rib turganlaring, mayizki ertaroq pishadi. Sal ertakroq nav. Alloh xolasa yana mana shu oyda oxirlariga pishib qoladi, yetiladi. Bu ichki bozor ham yaxshi edi, tashqi bozorga ham yaxshi bo'ladi, eksportga yaroqli. Talabi bor. Mana ko'rib turganimiz bu qay anor deymiz, ichi qoradan kislislatki bo'ladi. Bu sentyabr 15-20 larga pishadi bu. Keyin anorda sal ishi ko'proq bo'ladi. Buni hali ko'proq hozir kunda qurt tushib ketyapti. Mana biz mana anorlarda bundini mana buni tozalab chiqqanmiz ilgari. Qog'oz o'rab, qog'ozimiz avtokuyma kuydirmaslik uchun. Xo'p, endi manolarni endi boshqa tilini bir tozalatamiz mana. E'tibor bersangiz, mana bundan nimasi turibdi. Bu kichkina bo'lgan. Biz tozaladik, mana o'zi nimasi cho'paydi mana. Har birini mana shunaqa chiqamiz. Ehtiyot qilib zaharlantirmasdan. Shu bilan endi qurt nima qo'ymaydi, kapalak tuxum qo'ymaydi, shunga qurt bo'lmaydi mana toza. Mana. Bular ham tozalangan. Endi mana ular kichkina bo'lgan, mana ham kichkina, jicha bor buni tozalashga. Hop, anorga qog'oz yopishning sababi avto kuydirmaydi. Avto kuyib qolsa ichi pishmay qoladi, oppoq bo'lib qoladi anorni ichi. O'shaning uchun har birini quyosh tushadigan nimalarni o'ratib chiqamiz. Mana kichkinalar. Hammasi ko'rib turibdi, mana top-toza ichi, bunda toza. Endi mana buni tozalamaslar kichkina bo'lgani uchun tozalanmagan. Endi bularni ham tozalash mana bu kichkina bo'lgan hali. Endi tozalasa bo'laveradi. Bir ikki kunda tayyor bo'lib qoladi. Qo'l mehnat juda ham ko'p talab qiladi, lekin mehnat qilsa ishonchni oqlaydi bu. Qurtga qarshi biz asosan shu burnni tozalasak bo'ldi. Keyin haligi nimadan shu agronomlar mana shu darusini tavsiya qilishadi, tozalagini bitta sevib yuboramiz. Lekin buni tozalamasa baribir qurt tushib ketaveradi. Men haligi dori qo'ysa ham. Duz sepishadi, odamlar ba'zi birlar duz sepiyadi, men uni tavsiya qilmayman u narsani. Shu mashinada burnni tozalab qo'ysa bo'ldi, duz kerak emas. Zahar bo'lmaydi. Ba'zi birlar shuna qilishyapti, lekin men uni qaytaraman ko'pchilikda. Shu yaxshi fikr emas deb. Anor saqlash nimasiga kelganimizda buni ertakilarni saqlab bo'lmaydi. Bu chiqib ketadi. Saqlashga mana anorimiz yaxshiroq. Shirin anor deymiz, mana haligi quv anor deymiz, qay anor deymiz, bu saqlashga mana shu yaxshi. Posti ham qalin, ichi chidamliroq saqlashga. Murlarimiz saqlashga yo'q, tavsiya qilmaymiz. Uni posti yuqoroq bo'ladi. Mashinasi saqlashga yaxshi. 9 oygacha saqlaganman o'zim tajribamdan kelib. Oddiy podvalda gilos pishguncha turadi mana shu anorlarimiz. Endi ilgaridan biz nimada saqlab kelingan bu narsalarni? Podvalda, hali navislar tagida saqlab keling. Endi sekin-sekin bularni sovuq xonada saqlayapmiz. Buni ehtiyot bo'lish kerakki, joy bu anorga sovuqni ko'p berib bo'lmasa ekan, hali pardasi ichidagi pardasi bilan qorayib qoladi. O'shani ham bir endi o'zimiz tajriba qilib ko'rdik. Endi yengilroq qildikda sovuq xonada saqlashdi. Shu gradusi 6-7 bergan yaxshi ekan sovuq xonada. Biz 3 gradus berganimizda ichi qorayib ketgan pardasi. Endi anorni ko'paytirish anor juda beor narsa bo'ladi. Ko'paytirish juda nihoyatda oson bo'ladi. Yonidan chiqqan qalamchani bir 25 sm turib yerga suqib qo'ysa o'zi tez avj oladigan narsa. Bunga 1 yilda tayyor bo'laveradi ko'chatlarimiz. Ko'chat qilsak hozir mana yangi nav urug'siz bor, o'shandan sal ko'paytiryapmiz hozir. Bu uyimizda bor, hozir bu yerda yo'q. Urug'siz nav deymiz. Anor joy tanlamaydi, ko'karaveradi. Bu anorimiz ichki bozor uchun yaxshi. Bu yirik bo'ladi. Bittasi hatto 1 kilo 300 grammgacha bo'ladi bir dona anorimiz. Ichki bozor uchun bu yaxshi o'zimizda. Ham doni yirik bo'ladi. O'zi ham katta yirik bo'ladi. Shirin bo'ladi. Bu ichki bozor yaxshi oladi o'zimizni. Bu oddiy shirin anor deymiz, keyin tuyatish anori deymiz. Doni tuyatish yirik bo'ladi doni ham buni. Buni ichki bozor yaxshi edi. Chetga yaxshi olmaydi buni. Nimaga katta bo'lib ketadi, kattasini uncha chetel eksportga uncha suymas ekan. Endi mana sortlarga kelsak, manasi quv anori deymiz. Buni juda ham chiroyli bo'ladiki, ichi achchiq bo'ladi, nihoyatda achchiq bo'ladi buni. Eksportga bu ham yaxshi. Ichki bozorga bo'lmaydi bu.
Po'stiqa chiroyli, nihoyatda qizil chiroyli bo'ladi, lekin bu navodni eksportga olmay qolsa ichki bozor uncha yemaydi. O'shaning uchun kam biz yetishtiramiz. Bunda quvada ko'p bo'ladi bu anor. Birinchi lekamiz u ham anor sersuv bo'ladi. Har qancha suvni ko'tariladi anor. Namlik yaxshi bo'ladi anor. Anorni agrotexnikasiga endi mahalliy o'g'it solamiz ko'proq. Tagini kovlaymiz, mahalliy o'g'it solamiz. Mana mahalliy o'g'it juda ham yaxshi. Anorni bir 2-3 marta butaymiz. Erta bahorda bir butaymiz, yozda o'rtasi, kuzda bir butaymiz. Agrotexnikalarni endi. Tagini qanaqa shakl beriladi? Tagida yonida ko'proq anor o'sib nima chiqib chiqaveradi, nima? Mana mana shu ko'rib turganlar yonidan o'sib chiqaveradi. O'shalar tozalab turamiz. 2 marta, 3 marta yonidan shoxlar chiqib ketadi. Mana shular butab olib turiladi. Mana ko'rib turganlar top toza taglari. Anorlar yaxshi, mana havo aylanishi. Yo, tepasi tegilmaydi. Shu yildan yil ko'tarib boraveramiz. Anor shu gullab tuxumdaqa bo'lganda, tuxumdan katta bo'lganda suvni nammanam kuniga suv bersa bo'lar, har 2 3 kunda, har qancha suv. Anorni chanqatib turib suv beraversa bo'lmaydi, unda yorilib ketadi. Yorilib ketish sababi o'shandan bo'ladi ko'proq. Al chanqab turib bir marta suv ichsa, bunda to'niga sig'may ketadi, keyin yorilib boradi. O'shaning uchun anorni shu nammanam sug'oriladi. 2 kun, 3 kun nimasiga qarab, nam qochi bilan. Ha, taglarni erta bahor bir marta chopiladi. Bir marta erta bahorda. Mevani terayotganda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Bitta dona sinib qoldimi, bu ko'zga ko'rinmaydi. Bu sekin ichini o'zi yeb bitirib boraveradi, bu chirib ketadi. O'shaning uchun juda ham e'tibor berib, haliga o'zi uzadigan odamlar bor. O'shalarga uzdiramiz. Ko'proq biz ishni oilaviy qilamiz, onar ishini. Mablag' masalasidan qochish emas, bu anor ehtiyot qilib o'zimiz mehr bilan ko'proq oilaviy ishlaymiz bu narsada. Ham qiziqamiz, ham yaxshi bo'ladi. Yordamchi ham olamiz, unda o'sha tanish bilish o'zi ishlab yurgan ishchilardan nima qilamiz. Anorlar toza, hamma yer toza, kasallik yo'q, hammasi yaxshi. Ya, anor teri bo'lgandan keyin yengil amopostdan soptirib suv berib yuborib turiladi. Ter bo'lgandan keyin anorni 3 marta uziladi. Anor uzumi 3 marta uzum, 3 uzum bo'ladi. Birinchi oldin 3 marta gullaydi. Anor o'ta ham shoshmay gullaveradi. To uzayotsangiz ham anor gullab kelaveradi. Mana hozir mashinalar bir oydan keyin tayyor bo'lsa, mana hozir tepalarda ko'ramiz, yangi gullayotgan gullari bor. Qaniki. Mana shular yangi gullab kelyotgan, mana yosh. Lekin biz bularni uzib tashlaymiz ko'proq. Bu kerak emas bizga bu. Uzib tashlaymiz. Sababi bu kuch tomoniga bersa u mayda bo'lib qoladi. Buni misol uchun 1000 so'm sotgandan buni qo'shib turib 3000 so'm sotganimiz yaxshi. Quvvatni nariga beraylik, uzib tashlaymiz buni. Toqalash qilinar ekan. Ha. Oxirgi sortlarni uzib tashlaymiz ko'proq. Muammolar ko'proq anor kuyishligi bo'lyapti, keyin burnidan qurt tushadi. Burnidan qurt. Biz kuyib ketmasligi uchun qog'oz o'raymiz. Endi quyosh tushadiganda bir gedetda bir 60% anorimizni o'raymiz. Mana ko'rib turgan 60% anorni o'rab chiqamiz. Mehnati bo'ladi, lekin o'zini oqlaydi bu.